Barakallə qızım, rəhmət. Amam oğlum, rəhmət. Nədə çay? Rəhmət. Ya şaşma. Əmmi. Abi sən ertələb taqqa baraman görələrim bilən dedin ki. Nə mə oldu? Dədə. Ortaqlarım tağa ketişdi. Hoş. Mən isə qaldım. Nə bu gün? Hayronman. Ertələb turganımda hatta ki Telegram qruhdagi dostlar qruhdan ham chiqazib yuborishdi. Ya. Ha, ke kulasiz. Uka. Mabodo. O'sha o'rtog'ing bilan choyxonada o'tirasizlar-ku. Bir ish chiqib qolib, qaysidir o'rtog'lingizlar kelmay qoladi. O'sha o'rtog'ingizlarni uni xotini ruxsat bermagan. U xotinni quli. Agar xotinidan qo'rqmaganda kelardi deganda unga gapirmanglar. Yo'q o'rtamiz haqida deb qarshilik bildirganmiding? Ha, albatta. Qanaqa jim turish mumkin aka? Yoki mahallamizda birorta qiz turmushidan ajrab ketsa hayoti o'xshamasdan-da, endi taqdir-ku. O'sha qizni ustidan muhokama qilib u qiz palonchi bilan yuradi. U o'zi yaxshi emas edi. U undoq edi, bu bundoq edi deb gapirishganda u mahallamiz qizi gapirmagin deb radd berganmiding. Ha, qanaqa qilib gapirmaslik mumkin? Axir mahalladagi singlimiz bizni ham singlimiz-ku, to'g'rimi? Men ularga ko'p aytaman. Sizlarni ham singlinglar bor, opalaringlar bor deb ko'p marta ta'kidlaganman. Barakalla. Barakalla. Bu narsalarni qayerdan bilyapsiz aka? Uka. Ana shuning uchun seni bu davradan chiqarishgan. Bu seni boshingda o'tayotgan narsalar meni ancha oldin boshimdan o'tgan. Bunaqa davralarni ko'p meni ham haydashgan. Lekin ulardan xafa emasman. Barakalla. Barakalla. Hozir mana gaplaringni eshitib turib, sizlarga bergan tarbiyamdan o'zim xursand bo'lyapman. Barakalla. O'sha joyga borib, endi to'kin sochin dasturxon ustida o'tiribsizlar, ha? Allohni bergan noz ne'matlar ustida o'tirib, birovning g'iybatini qilish. Bu o'sha odamni go'shtni yeyish bilan bab-baravar. Barakalla. Qo'y ularni. Ularni ko'rib o'zimizni kamtarona dasturxonimizdan qo'ymasin. Qara o'g'lim, non ushadi.